assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar hafta o'tib yana sizlar bilan o'zbekiston tarixi telekanali orqali muntazam efir yuzini ko'rib kelayotgan mavzu ko'rsatuvida diydorlashib turganimizdan mamnunmiz 20 asr boshlariga qadar o'zbekiston hududida shaharlar va qishloqlarda mahalla va guzarlarda sartaroshlik etik etikdo'stlik duradgorlik kabi aholiga xizmat ko'rsatish turlarining o'nlab turi mavjud bo'lgan bugungi kunga kelib esa bu xizmat turlarining nafaqat son jihatidan balki sifat jihatidan ham keskin o'zgarganligiga guvoh bo'lishimiz mumkin bugungi dasturimizning mavzusi o'zbekistonda aholiga maishiy xizmat ko'rsatish tarixi haqida bo'ladi va bu haqda suhbatlashish uchun studiyamizga toshkent davlat sharqshunoslik universiteti professori tarix fanlari doktori sanobar shodmonova hamda bunyod nosirovni taklif etganmiz assalomu alaykum studiyamizda xush ko'rdik aholiga maishiy xizmat ko'rsatish sohasi aholi hayotida alohida o'rin tutadi 20 asrgacha o'lkamizda aholiga maishiy xizmat ko'rsatish turlarining ahvoli qanday bo'lgan keling dastlab mana shu savolga oydinlik kiritsak aholining kundalik hayotida va umuman shu ijtimoiy hayotida maishiy xizmat ko'rsatish tizimi alohida o'rin tutadi tabiiy inson paydo bo'lgandan <imitation> boshlab demak mana shu o'z o'ziga dastlab xizmat ko'rsatgan bo'lsa keyinchalik esa mana shu uh, maishiy xizmat ko'rsatish uh, sohasi asta sekin shakllana boshlaydi buni arxeologik qazilmalardan ham uh, topilgan qoldiqlar isbot qiladi masalan maishiy xizmat turining eng tarqalgan uh, sohasi bo'lgan aholining sanitariya holatini saqlashda juda katta rol o'ynagan hammomlar ham masalan juda qadimdan insoniyat tarixida mavjud shu jumladan bizning o'lkamiz tarixida ham tabiiy ravishda maishiy xizmat turining mana shu sohasi juda keng rivojlangan soha bo'lgan demak yigirmanchi asrgacha ham tabiiy ravishda mana shu aholiga xizmat ko'rsatishning nafaqat bu turi balkim boshqa turlari bizda juda keng tarqalgan hunarmandchilik sohasi vakillari aholiga xizmat ko'rsatishda katta o'rin tutganlar Uh, masalan olaylik mana shu biz bilamiz hunarmandlar nafaqat shaharlarda balkim qishloqlarda alohida bir guzarlarda boringki mana uh, shu aholi yashaydigan uh, barcha joylarda uh, faoliyat yuritishgan va mana shu uh, insonning ehtiyoji uchun kerak bo'lgan barcha xizmatlarni hunarmandlar amalga oshirishgan bu asosan xususiy ravishda amalga oshirilgan edi shuning uchun ham biz mana biz tariximizda joylar nomlanishiga e'tibor beradigan bo'lsak turli nomlar bilan nomlangan masalan olaylik egarchi degan nomlari bor juda ko'p shaharlarda demak ki, bu mahallalarda mana shu egar yasaydigan hunarmandlar yashaganini bildiradi bu ham <muchan> mana shu biz aytayotgan maishiy xizmat sohasini tarixi bilan bog'liq hisoblanadi endi bundan tashqari aytishimiz kerak umuman davrlar rivojlanishi bilan maishiy xizmat ko'rsatish sohasini turlari ham kengayib boradi bu tabiiy va shuning uchun ham olaylik mana shu o'rta asrlardan keyin o'n to'qqizinchi asrning oxiriga kelib bu maishiy xizmat sohasida ham o'lkamizda ba'zi bir o'zgarishlar sodir bo'ladi maishiy xizmat ko'rsatish turlaridan biri bo'lgan dastlabki fotostudiyalar ham aynan mana shu o'n to'qqi 19-chi asrning oxirida vujudga keladi biz unga misol qilib toshkent shahrida tashkil etilgan filipp nazarovning fotostudiyalarini aytishimiz mumkin keyinchalik esa mahalliy aholidan ham shunday fotograflar demak chiqadi bu biz hammamiz yaxshi biladigan Xuday bergan devonov faoliyatini misol keltirishimiz mumkin yoki bo'lmasam toshkent shahrida ilhom samovarchi nomi bilan mashhur bo'lgan shaxs to'g'risida ham biz ma'lumot berishimiz mumkin umuman biz maishiy xizmat sohasi deganda faqat bular emas albatta choyxonalar oshxonalar juda yam sartaroshlar faoliyati juda ham mashhur bo'lgan masalan mana shu biz bilamiz o'rta asrlarda ham bozorlar judayam bir gavjum joylar bo'lib asosiy nafaqat savdo markazi balkim aholiga xizmat ko'rsatish markazlari ham hisoblangan aynan mana shu biz aytayotgan sartaroshlar ham yoki bo'lmasam choyxonalar shaharning turli burchaklarida bo'lsa shuningdek bozorlarda ham juda ko'p choyxonalar oshxonalar faoliyat yuritgan va biz bunga judayam ko'p tarixdan misollar keltirishimiz mumkin chunki biz bilamiz mana shu aynan shu ovqatlanish tizimi hozirgi tilda aytadigan bo'lsak bo'yicha ham biz jahon mamlakatlaridan oshxonasi eng boy xalqlardan biri hisoblanamiz demak butun mana shu jahondan keladigan turistlar ham o'zbekistonda mana shu bizning milliy taomlarimizga juda katta e'tibor berishadi mana shu aynan milliy taomlarni tayyorlash va aholiga xizmat ko'rsatishda ham mana shu xizmat ko'rsatish sohasining bir turi bo'lgan oshxona va choyxonalar faoliyatini alohida ta'kidlab o'tishimiz mumkin darhaqiqat maishiy xizmat tizimimiz uzoq o'tmishga borib taqaladi bunda biz aytib o'tdilar sartaroshlik xizmati agar sartaroshlik xizmatini uzoq tarixiga qaraydigan bo'lsak bular nafaqat o'sha kishilarga o'zini yo'nalishida xizmat ko'rsatgan balki tibbiyotga oid muolajaga oid o'sha faoliyatlarni ko'rsatishgan bundan tashqari biz aytishimiz kerakki hunarmandlar kosiblarni bizda ishlari ulug'langan ya'ni xorijiy davlatlarda o'ziga yarasha o'sha baho berilgan bunga misol qilib o'n to'qqizinchi asr ikkinchi yarmida rossiyada bo'lib o'tgan ko'rgazmada o'zbek hunarmandlari va kosiblari tomonidan tayyorlangan o'sha buyumlarni yuqori baho berilganligi albatta bu uh, biz ko'rishimiz mumkin yigirmanchi asrga kelib uh, bu tizimda yo'nalishda yangi yangi o'sha yo'nalishlar fotografiya uh, fotosuratga olish tizimi kirib kelganligini ko'rishimiz mumkin va keyinchalik uh, kiyimlarga kimyoviy uh, tozalash va shu bilan birgalikda bir ming to'qqiz yuz o'ttizinchi yillardan boshlab kir yuvish punktlari yangi yangi yo'nalishlari aynan maishiy xizmat tizimiga kirib keldi biz bitta narsani yana aytib o'tishimiz kerak masalan mana shu aholiga maishiy xizmat ko'rsatishda mana hunarmandlar faoliyati to'g'risida gapirganimizda kosblar to'g'risida mana aytib o'tdilar bunyod mana shu kosblarning ayniqsa bizda judayam keng qo'llanilgan asosiy oyoq kiyim kiyim turi bo'lgan mahsilar tayyorlashda birinchi o'rinda hunarmandlar katta faoliyat yuritgan bu aynan nafaqat o'n to'qqizinchi asr balkim yigirmanchi asrning uh, olaylik uh, deyarli o'rtalariga juda keng uh, tarqalgan oyoq kiyim turi bo'lgan va bunda birinchi o'rinda mana shu kosiblar faoliyatini aytib o'tishimiz kerak bundan tashqari kosiblar nafaqat bu oyoq kiyimlarni tikishgan balkim uni ta'mirlashda ham mana shu savdo rastalarini yonida o'zlarini do'konlariga ega bo'lgan va bundan tashqari uy sharoitida ham o'z mahallalarida aholiga xizmat ko'rsatishganligini e'tirof etib ketishimiz kerak yana mal bir ma'lumotni alohida qayd etishimiz kerak bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yilga qadar aynan etik du'ztlik bilan al shug'ullanuvchi alohida alohida mahallalar bor buni tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak yurtimizda mana shu toshkent farg'ona viloyatlar hududida asosan o'sha etik du'ztlik bilan shug'ullanayotgan alohida o'sha avlodlar o'tganligini ko'rishimiz mumkin ya'ni bu san'at shu uzoq yillar mobaynida o'sha o'zini yuksak darajasiga chiqqanligini va o'z o'rnida aholi tomonidan va bu ularni mahsulotiga xaridor kir bo'lganli to'g'risida manbalarda mal, mal ma'lumotlar qayd etiladi aynan mana shu yigirmanchi asrgacha uh, biz holatni ko'radigan bo'lsak mana shu milliy matolar atlas adraslarimizni tayyorlashda va ulardan kiyimlar tikishda bundan tashqari mana shu uh, kundalik hayotda juda ko'p uh, kiyilgan uh, adraslardan tashqari yana uh, bo'zning turli xil alocha kabi materiallardan matolardan demak ko'ylaklar tikilganligi ham mana shu xizmat ko'rsatish sohasining ancha rivojlangan bo'lganligini va demoqchisizki chevarchilik sohasi albatta chevarchilik sohasining rivojlanganligini ko'rsatadi va biz bilamiz xotin qizlar ham aynan uy sharoitida mana shu chevarchilik sohasi bilan juda keng demak shug'ullanishgan xaridorgar mahsulotlarini bozorlarda sotishgan Mm -hmm. mana yuqorida aytib o'tdingiz mana shu xizmat turlari bilan birgalikda keyinchalik fotostudiyalar kir yuvish punktlari sekin sekin rivojlana boshladi ya'ni shakllana boshladi dedingiz nima qaysi omillar ta'sir bo'ldiki aynan mana shu xizmat ko'rsatishning bir yangi turlari paydo bo'ldi bunga qaysi omillar ta'sir ko'rsatdi endi bilasizmi mana uh, biz aytdik masalan 19-asr oxirlaridan boshlab shu xizmat ko'rsatishning yangi sohalari kirib kela boshladi masalan mana shu foto studiyalar misolida oladigan bo'lsak bu demak o'sha paytdagi dunyodagi umumiy bir tendensiya bilan ham bog'liq edi chunki bu soha jahonda rivojlana boshladi va turkistonga ham kirib keldi bu soha va bu sohani kirib kelishida tabiiy ravishda bizda savol tug'ilishi mumkin mahalliy aholi qanday i kutib oldi va qanday munosabatda bo'ldi degan savol tug'ilishi mumkin masalan o'sha davrda shunday bir sayohatchilar fotograflar kelishadiki o'lkaga uh, shulardan biri kraft uh, edi gigo kraft bir ming sakkiz yuz to'qson sakkizinchi bir ming sakkiz yuz to'qson to'qqizinchi yillarda o'lkaga keladi va o'lka bo'ylab sayohat qilganda demak foto suratlarga tushirishni amalga oshiradi uh, masalan bu suratlarda biz savdogarlarni uh, ham ko'rishimiz mumkin yoki bo'lmasam ularni uh, uylari yoki bo'lmasam boshqa binolar uh, umuman o'sha davrda yashagan insonlar turli kasbdagi insonlarni rasmini ko'rishimiz mumkin demak ular juda katta qiziqish bilan qarashgan bu suratga tushirishga va shunga rozi bo'lishgan suratga tushishga bundan tashqari shunisi qiziqarliki gugo uh, kraft nafaqat erkaklar balkim ayollarni ham suratga olgan ayollarni masalan shunaqa suratlari saqlanib qolgan gugo kraft tushirgan suratlardan masalan uh, samarqandlik qiz toshkentlik qiz qo'qonlik qiz degan suratlar saqlanib qolgan hozirgacha uh, bu suratlarda biz uh, bu ayollarning qizlarning mana shu qanday uh, demak milliy kiyimlar kiyganligi ularni soch turmagi qanaqa bo'lganligi va o'zlarini suratga tushishga ruxsat berganligi rozi bo'lganligini ko'rishimiz mumkin yana qiziqarli tomoni shundaki buxoro amirligida buxoro amirlari o'zlari suratga tushishga rozilik berishgan va buxoro amirlarining o'sha davrdagi suratlari hozirgi kungacha saqlanib qolgan va e, demak o'sha paytdagi muqaddas hisoblangan qadamjolarni ham suratga tushirishga ruxsat berishgan buxoro amirligida bu narsalarni e'tirof etmasdan iloji yo'q bundan tashqari rossiya etnografiya muzeyining xodimi samuil dudin turkistonga keladi dastlab o'n to'qqizinchi asr oxirida keyinchalik yigirmanchi asrning boshlarida bir necha marta o'lkaga tashrif buyuradi va u ham mana shu bizning o'lkamizdagi ayniqsa tarixiy obidalarga juda katta e'tibor beradi va samarqandda juda ko'p suratga tushishlarni amalga oshiradi bularni juda ko'pchiligi suratlari demak ochiq biz demak ko'rish imkoniyatimiz bor va bundan tashqari hozirgi kunda ham shu rossiyadagi muzeylarda saqlanib qolmoqda ba'zi negativlargacha demak saqlanib qolgan bu degani negativlar <laughs> degz aynan nimalar <laughs> negativ deganimiz bu shu mana masalan biz foto suratga tushirish jarayonini o'zi ham bilamiz davrlar oshib rivojlanib borgan <laughs> <laughs> tabiiy ravishda u yerdagi texnologiya o'sha davrdagi texnologiya birinchi rasmga tushirib uni chiqarilgan negativdan keyin rasm ishlab chiqarilganda o'shalarni masalan hamma negativ ham masalan olaylik o'sha dudinni kolleksiyasida bir ming besh yuzta rasm borda demak mana shu rasmlarni hammasi ham chiqarilmagan tushundingizmi o'sha ya'ni chiqarilmasdan qolib ketgan rasmlar bu negativlar saqlanib qolgan ko'ryapsizmi demak bu bizda mana shu o'lkamizdagi aholi yangiliklarni qabul qilishga ancha muncha ochiqligini ham ko'rsatadi ko'rsatadi ko'ryapsizmi demak yangi xizmat turlarini shakllanishi bilan birgalikda insoniyatni ongi uni dunyoga bo'lgan qarashlari ham o'zgara borgan buni birgina misol uchun kirxonalarni rivojlanishi kir yuvish punktlarini rivojlanishida ham ham ko'rishimiz mumkin to'g'rimi nima sabab bo'ldi degan savol tug'ilishi mumkin o'zbek ayoli o'zbek urf odatlariga <laughs> ko'ra ko'proq biz kirlarni uyda yuvganmiz lekin qarangki o'sha o'n to'qqizinchi asr oxiri yigirmanchi asr boshlaridan bu kirxonalar kir punktlar rivojlana boshlagan ya'ni aholiga maishiy xizmat ko'rsatish turini bir yangi yangi bosqichlari ko'ringan to'g'rimi bu haqida ham to'xtalaylik bir ming to'qqiz yuz o'ttizinchi yillardan dastlabki kir yuvish punktlari masalan toshkentda uch yuz oltmish kilogramm quruq o'sha kirni yuvishga mo'ljallangan punkt ochiladi va bu qirqinchi elliginchi yillardan bo'lib sekin sekin o'sha joylarda ko'paya boshlaydi va oltmishinchi yillarga kelib endi hududdan tashqari mehmonxona qoshida ham kir yuvish punktlari tashkil etildi va mana shu jarayonda bir holat kuzatiladiki aynan oltmishinchi yetmishinchi yillarda joylarda kir yuvish punktlari ochilyapti lekin aynan aholini unga buyurtma berishi kamroq bo'ladi Uh, bu yerda biz o'sha tahlilda bir bir qancha o'sha fikrlarga kelamizki bu yerda siz aytganingizdek ba'zi o'sha holat bo'yicha birinchilardan bizni o'sha milliy an'analarimiz ya'ni u xonadonda bo'lgan kirlar tashqari berilmaslig bo'lsa ikkinchisi u yerda kir yuvish xizmati uchun mablag'ni qimmatroq bo'lganligi va shu bilan birgalikda buyurtma berilgandan so'ng buyurtmani o'sha o'z vaqtida mijozga qaytarib berilmagan ya'ni uzoq vaqt davom etganligi va yana bitta holat biz o'ylaymizki bunda aynan o'sha aholi tomonidan berilgan buyumlarni yirik yirik tashkilotlar tomonidan tushgan buyumlar bilan birga aralashtirib yuvilganligi bu albatta o'ylaymizki aholini o'sha davrda qandaydir o'sha e'tirozi yoki buyurtma berishida o'sha ko'rsatkichlarni kam bo'lishida ko'zga tashlanadi boshqa xizmat turlarida ham <âu> <warns> mana <moving forward> shunday <navy> bir <Takal> qandaydir <guarding> norozigarchilik yoki bir qarama qarshi fikrlar bo'lganmi aholi tomonidan <touched> bir yangi xizmat turini qabul qilmaslik mana shunday bir tarixga ham mana shunday voqealar bo'lganmi misol keltira albatta masalan o'n to'qqizinchi asrni oxirida turkiston o'lkasida toshkent shahrida birinchi kimyoviy tozalash demak fabrikasi ochilgan endi fabrika deganda biz hozirgi nuqtai nazardan fabrikani tushunmasligimiz kerak nom fabrika lekin u kichikgina bir korxonacha bo'lgan xususiy korxona bo'lgan va bu xususiy korxonani ochilganligi to'g'risida o'sha davridagi davriy matbuot sahifalarida reklama va e'lonlar berib borilgan lekin bu uh, kimyoviy tozalash korxonasining uh, faoliyatidan demak mahalliy aholi umuman foydalanmagan va bu haqda deyarli tasavvurga ham ega bo'lmagan uh, bu uh, demak korxonani faoliyatidan ba'zi bir uh, demak o'sha paytda o'lkada yashagan rusiyzabon <imitation> aholi foydalangan va ular ham juda kam foizni tashkil qilgan ya'ni bu soha olaylik yigirmanchi asrning o'ttizinchi yillarigacha masalan kimyoviy tozalash punktlari deydigan bo'lsak rivojlanmagan umuman endi o'ttizinchi yillarga kelib bir ming to'qqiz yuz o'ttizinchi yillarga kelib to'g'rimi bunyod demak bu sohaga e'tibor berila boshlagan lekin <imitation> o'ttizinchi <imitation> yillarda ham bu sohadagi ahvol juda og'ir edi hattoki elliginchi yillarni oxirigacha masalan qoraqalpog'iston avtonom e, respublikasi e, misolida aytadigan e, bo'lsa bironta kimyoviy tozalash e, demak punktlari mavjud emas edi boshqa viloyatlarda ham demak shunday holatni ko'rishimiz mumkin edi demak mana shu elliginchi yillarning to oxirigacha <ETS> bu holat saqlanib qoldi endi oltmishinchi yillardan boshlab o'zgarishlar sodir bo'la boshladi va bu albatta mana shu maishiy xizmat ko'rsatish sohasidagi boshqaruv bilan ham bog'liq edi ya'ni alohida vazirlik tashkil etiladi ungacha turli vazirliklar qoshida tarqoq holda edi endi oltmishinchi yillarni boshidan boshlab bitta vazirlik tashkil etiladi va bu sohaga alohida e'tibor berila boshlaydi lekin shunga qaramasdan ham aynan kimyoviy tozalash sohasi bo'yicha o'zbekiston boshqa o'sha davrdagi ittifoqdosh respublikalar ichida oxirgi o'rinlardan birida turardi ya'ni sovet shu hokimiyatini oxirgi yillarigacha bu sohada ma'lum siljishlar bo'ldi ularning soni ko'payganligini e'tirof etib ketishimiz kerak ammo bu sohada demak mana shu aytgan muammolarimiz birinchidan binolar yetishmasligi asbob uskunalar ya'ni texnologiyalarning eskirganligi yoki bor texnologiyadan ham yetarli darajada foydalanilmayotgan holatlar ko'rishimiz mumkin yana bir ma'lumotni qayd etib ketsam mana bir ming to'qqiz yuz elliginchi yillar ikkinchi yarmidan televideniya kirib kelishi va mana shu davrda yana aholini turmushida sovutgichlardan foydalanishi yuz beradi va mana shu yerda ularni albatta tamir talab vaqt o'tib tamir talab holatga keldi va shu jarayonda biz maishiy xizmat tizimida aynan murakkab uy ro'zg'or buyumlarni ta'mirlaydigan ustaxonalar tashkil etishni yuzaga keltirdi bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yillarda maishiy xizmat ko'rsatish tizimiga yangi yo'nalishlarni tadbiq etishadi buni xayrli ishlar hmm. byurosi deyishadi va bu yerda nimalar yo'lga qo'yiladi ular qayd etishadiki xonadonlarga borib uylarni tozalab saranjum sarishta qilib kelish tozalikka e'tibor qaratish shu bilan birgalikda xonadonda bo'ladigan o'sha bir jarayon dafn jarayoni dafn jarayonida xizmat ko'rsatishni qo'yishadi lekin bizni o'sha an'analarimizdan kelib chiqib qaraydigan bo'lsak bu ikkita xizmat turi ham bir ming to'qqiz yuz saksoninchi yilga qarab qadar o'sha tahlilni o'tkazganimizda mahalliy o'sha aholini bularga murojaati o'sha sezilarli yuqori bo'lmaganligini ko'rishimiz mumkin demak ma'lum davrga kelib bir xizmat turish rivojlanib bordi ma'lum davrga kelib tug'ildiyu o'sha xizmat turi umuman rivojlanmasdan chekkaga chiqib ketdi demoqchisiz shunaqami endi ha albatta mana shu mamlakatni qaysidir bir hududida o'sha davrda bu xizmatga balki ehtiyoj baland bo'lgan bo'lishi mumkin lekin bizni hududimizda bunday o'sha xonadonni tozalab berish saranjom sarishta qilish yoki dafn marosimini o'tkazib berish kabi bu turlar aholi orasida keng rivojlanmadi shu bilan birgalikda yana bir ma'lumotni aytishimiz kerakki 1960 yilga qadar aynan maishiy xizmat ko'rsatish tizimi bir nechta vazirliklar o'sha tarkibida bo'lib keldi faqatgina 1962 yilga kelib aholiga maishiy xizmat ko'rsatish bosh boshqarmasi tashkil etildi va oltmish oltinchi biz ko'rishimiz alohida vazirlik sifatida faoliyat ko'rsatdi lekin e'tiborli tomoni aynan mana shu oltmish oltinchi yil bir ming to'qqiz yuz oltmish oltinchi yilda alohida vazirlik tashkil etilgan bo'lsada keyingi yillarda ham davrlarda ham aynan maishiy xizmat ko'rsatish xizmatlari bir nechta vazirlik tarkibida amalga oshirilib keldi endi buni ko'rishimiz mumkinki nimalarda o'sha farqlarni ko'rishimiz mumkin aynan bir hududda maishiy xizmat ko'rsatish bo'yicha bir nechta ustaxonalar yoki muassasalar bor edi ular bir nechta vazirlikka tegishli ularda xizmat ko'rsatish madaniyati xizmat ko'rsatish narxi deymizmi sifati deymizmi mana shunda farqlar bo'ladi lekin hududni qaysidir bir chekkaroq hududidash aynan ularga ehtiyoj bo'lgan hudud bo'yicha maishiy xizmat ko'rsatish muassasalari mavjud emas yoki tashkil etilmagan edi bu ham aynan bu soha bo'yicha o'sha davrda aholini ehtiyoji bo'lganligini aholi shu murojaat etganligini ko'rishimiz mumkin endi mana shu masiy xizmat ko'rsatish tarixiga nazar tashlasak chevarchilik ya'ni tikuvchilik sohasi ham juda yam rivojlangan keling bu haqida ham bir to'xtalsak tikuvchilik yo'nalishini bir qachon kelib rivojlandi qaysi davrga kelib yana bir tikuvchilik chunki yo'nalishi bir pasaydi biz bilamizki tikuvchilik sohasida ham turli xil bir yangi yangi texnologiyalar kirib keldi shu haqda ham bir to'xtalib o'taylik Um, bilasizmi bu endi tikuvchilik yo'nalishini oladigan bo'lsak bu yigirmanchi asrgacha xususiy ravishda ya'ni uy sharoitida tikuvchilik bilan shug'ullanishgan xotin qizlarimiz va judayam keng demak ularning mehnatiga ehtiyoj mavjud bo'lgan endi yigirmanchi asrda qanday o'zgarish bo'ldi bu sohada biz bilamiz bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yildan keyin bolsheviklar hokimiyat tepasiga kelgandan keyin demak butun mana shu xususiy mulkchilik yo'q qilinib hamma sohalarda demak davlat mulkiga aylantirish demak jarayoni yuz berdi xuddi shunday yuqorida biz aytib o'tgan hunarmandlar faoliyatini ham uyushmalarga ittifoqlarga birlashtirish jarayoni yuz berdi o'zbekiston tarixi fanida bu jarayon ancha yaxshi o'rganilgan va bunga demak juda ko'p misollar keltirishimiz mumkin endi mana shu davrda aynan yigirmanchi o'ttizinchi yillarda ittifoqlarga birlashtirilgan hunarmandlar faoliyatida tabiiy ravishda orqaga ketish bo'ldi chunki ular xususiy ravishda o'zlarini xom ashyo bilan ta'minlashni yo'lga qo'yishni keyin mana shu ish soatlari hammasini o'zi belgilagan mustaqil ravishda endi esa buni davlat belgilab berar edi ya'ni ular qanchalik ularga reja qo'yilgan bu reja ham ko'pincha ularning demak imkoniyatidan uh, kelib chiqmagan ravishda belgilangan holatlari uh, va tabiiy ravishda ularga demak mana shu uh, bajarayotgan xizmatlariga narxlar belgilash ham hammasi davlat tomonidan belgilangan va bu ishga uh, salbiy ta'sir ko'rsatgan davlat nazoratida uh, bo'lgan albatta davlat nazoratida bo'lgan lekin mana shu tikuvchilikni keyinchalik borib mana shu oltmishinchi uh, uh, yillarda ayniqsa buni ko'rishimiz mumkin elliginchi yillarda ham demak mana shu maishiy xizmat uylari tashkil qilinganda uning tarkibiga aynan mana shu tikuvchilik sohasi ham kiritilgan bundan tashqari fotostudiyalar bo'lgan va oyoq kiyimlarni ta'mirlash va yuqorida bunyodbek aytib o'tganlaridek mana shu murakkab uy ro'zg'or buyumlari texnikalarni ta'mirlash sohalari bitta demak maishiy xizmat uylari ga jamlangan va davlat markazlashtirgan holda tikuvchilikka masalan shu matolar bilan ta'minlash ishlarini ham amalga oshirgan a, bu albatta qaysidir ma'noda bir tizimli ravishda kadrlarni tikuvchilarga shogirdlar tayyorlab berishda ham bir ma'lum ma'noda qo'l kelgandir lekin shuni aytishimiz kerak mana shu yillarda ham ustoz shogirdchilik munosabatlari tikuvchilik sohasida davom etgan va umuman uh, ustaz uh, shogirdchilik munosabatlari boshqa xizmat uh, ko'rsatish sohalarida kadrlar tayyorlashda uh, ham qo'l uh, kelgan nafaqat maishiy xizmat uylarida shu uh, yigirmanchi asrning butun davomida ko'rishimiz mumkin demak mahallalarda uy sharoitida uh, juda bir mashhur tikuvchilar bo'lgan va uh, ulardan demak aholiga maishiy xizmat ko'rsatishda işte, uh, judayam uh, demak ular mehnatidan keyin foydalangan bu oxirigacha davom etgan olaylik mana shu sovet hokimiyati parchalangungacha bu holat davom etgan ya'ni bu davlat nazorati o'rnatilgan qarab o'rnatilganiga qaramasdan mana shu xizmat ko'rsatishning ba'zi sohalarida xususiy nima xizmat ko'rsatish turi saqlanib qoldi aynan tikuvchilik sohasida biz buni yaqqol ko'rishimiz mumkin maishiy xizmat ko'rsatish uh, uylari barpo etildi demak bu qaysidir ma'noda bir tomondan to'g'ri ham bo'lgan chunki etikdo'zlarni avlodi etikdo'z bo'lgan o'sha paytda chevarchilikda chevarlarni avlodi chevar bo'lgan va mm -hmm. qaysidir ma'noda bu yuqorida aytib o'tganingizdek kadrlar tayyorlash masalasida juda qo'l kelgan mm -hmm. to'g'rimi mm -hmm. uh, bu soha bu maishiy mana xizmat ko'rsatish uyi qachongacha davom etdi bugungi kungacha saqlanib qolganmi endi maishiy xizmat uylari hozirgi uh, paytda umuman boshqacha ko'rinishda işte. ya'ni uh, biz bilasizmi o'zi bitta jarayonga e'tibor berishimiz kerak masalan o'n yettinchi yilda bolsheviklar hokimiyat tepasiga kelgandan keyin xususiy mulkchilikdan davlat mulkchiligiga o'tganda demak mana shu xususiy tadbirkorlar deydigan bo'lsak hozirgi tilimizda aytadigan bo'lsak demak ular deyarli yo'q qilindi mana kam sonli qoldi qaysidir sohada bunday olganingizda ular rasmiy tan olinmagan uy sharoitida faoliyat yurityapti mm. masalan demak ularga mehnat daftarchasi ochilmagan to'g'rimi ya'ni uy sharoitida ko'proq o'zi uchun o'zini moddiyendi bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yildan boshlab bu sohada ozgina o'zgarish bo'la boshlaydi chunki o'sha davrdagi sovet demak ittifoqida qayta qurish davri boshlanadi qayta qurish davri boshlanishi bilan demak turli jabhalarda o'zgarishlar sodir bo'la boshlaydi shu jumladan mana shu iqtisodiy sohada ham maishiy xizmat ko'rsatish sohasida ham asta sekin kooperativlar vujudga kela boshlaydi kooperativlar vujudga kelishi bilan birga aynan maishiy xizmat sohasida ham kooperatsiyalar vujudga kela boshlaydi va mana shu biz aytgan yuqoridagi xizmat turlarini hammasi bo'lmasa ham sekin asta kooperatsiyalarga o'ta boshlaydi endi bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yilda biz mustaqillikka ganimizdan keyin bu sohalar asta sekin xususiy mulkka aylana boshlaydi va biz bitta narsani aytib o'tishimiz kerak dilfuzaxon umuman mana bunyodbek juda yaxshi biladilar jahon miqyosida oladigan bo'lsak xizmat ko'rsatish sohasi aholini ish bilan ta'minlashda va demak daromad keltirish sohasida ham juda rivojlangan mamlakatda yuqori o'rin tutadi masalan monakoda deyarli to'qson besh foizni tashkil etadi bunyodbek boshqa yevropa davlatlarida ham oltmish besh yetmish foizni tashkil etadi ko'ryapsizmi ulushi xizmat ko'rsatish sohasining endi albatta yigirma birinchi asrga kelib xizmat ko'rsatish sohasi judaham kengayib ketdi endi qarang mana shu davrda xususiy mulkka aylangandan keyin o'zi o'ziga xo'jayin ya'ni o'zini demak tabiiy ravishda dastlabki davrlarda dastlabki davrlarda qiyinchilik bo'ladi lekin o'zi o'ziga xo'jayin bo'lgandan keyin o'zini demak xomashyo kerakmi boshqa demak materiallar kerakmi hammasi bilan tadbirkor o'zi ta'minlay boshlaydi va bundan tashqari demak daromad ham o'ziniki bo'ladi ishni tashkillashtirish mexanizmi buni barchasi demak uning o'zi tomonidan rejalashtiriladi tepadan qo'yilayotgan reja endi bo'lmaydi bilasizmi tepadag taablar emas o'zidan kelib o'zini kelib eng asosiy bu yerda aholini ehtiyoji hisobga olinishi kerak buni tadbirkorlar juda yaxshi hisobga olishni bilishadi дa demak biz buni bir ijobiy holat deb va mamlakatni rivojlanishida mana bizda ham o'zbekiston misolida aytadigan bo'lsak xizmat ko'rsatish sohalarida band aholi kundan kunga ko'payib bormoqda bu albatta <imitation> <imitation> mana <imitation> shu mamlakatimizda uh, <imitra> uh, <imitra> iqtisodiy jihatdan ijtimoiy jihatdan siyosiy jihatdan bo'layotgan o'zgarishlar natijasi hisoblanadi bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yildan to'qson birinchi yilga bo'lgan davr bo'yicha arxiv hujjatlari va shu bilan birgalikda jizzax samarqand qashqadaryo viloyatida o'sha aholi bilan bo'lgan so'rovlar shu aynan shu sohada ishlagan aholi bilan bo'lgan so'rovlarda ular qayd etishgan aynan fotostudiyada ishlashyapti <imitra> lekin fotostudiyani kerakli o'sha buyumlar qismlar e, bilan ta'minotda uzilishlar bo'lib turibdi va aholi murojaat etyapti va shu bilan birgalikda tikuvchilik sohasi bo'yicha suhbatimizda ayon bo'lyaptiki aynan kiyimlarni andozasida ma'lum bir o'sha standart bor bori lekin undan chiqishda ruxsat bo'lmayapti hmm. va shu jarayonda ko'rishimiz mumkinki aynan aholini demak o'sha andoza unga ma'qul kelmagandan so'ng xususiy ta tarzda o'sha davrda faoliyat ko'rsatgan tikuvchilarga murojaat etishini ko'rishimiz mumkin yoki bo'lmasa aynan etik do'zlik deymizmi yoki bo'lmasa murakkab maishiy texnikalarni ta'mirlash ustalarida ham ehtiyot qismlar o'z vaqtida kelmayapti va o'sha televizorlarni misol qilib qiladoganbo'ls televizorlar ma'lum bir vaqt o'tgandan so'ng ham mijozga qaytarib berilmayapti bular albatta o'sha davrda aholini e'tirozi ko'rinadi lekin bugungi kunda razm soladigan bo'lsak aynan ularni o'sha binolarni o'sha noqulay binoda emasligi keng shinam binodaligi va bugungi kunda o'sha yangi texnologiyalar kirib kelganligi foydalanishda va xizmat ko'rsatish mad, madaniyati tubdan o'zgarganligida ko'rishimiz mumkin bu nafaqat maishiy xizmat ko'rsatish sohasida balki barcha sohada bugungi kunda rivojlanish juda jadallik bilan ketyapti endi yana yigirmanchi asr boshlariga o'n to'qqizinchi asr oxiri shu yigirmanchi asr boshlaridagi maishiy xizmat turlari tarixiga nazar solsak hammomlarni o'rni xizmat turida alohida o'ringa ega bo'lganda bizni barchamizga ma'lum o'zbek xalqi bir ozoda xalq ozodalikka juda katta e'tibor qaratgan umuman <imit> o'sha paytda ham tarixlarni bir suratlarda ham hammomlarni bir o'zgacha tusda ekanligiga guvoh bo'lamiz aynan hammomlar yo'nalishida xizmat ko'rsatish turlari qanday bo'lgan keling shu haqida to'xtalsak bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yilga qadar bizda o'sha manbalarda qayd etiladi yigirma uchta hammom mavjud bo'lib undan o'n yettitasi toshkent shahriga to'g'ri kelgan va o'ttizinchi yillarga kelib bular soni bir yuz yigirma uchtaga yetgan va mana shunday ko'rsatkichlar yil sayin ko'payganligini ko'rishimiz de mumkin demak maishiy xizmat ko'rsatish turlarini ichida eng rivojlangani bu hammomlar bo'lgana nazarimda bu ko'rsatkichlar shuni ko'rsatyaptimi albatta shaharlarda o'sha bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yetmishinchi yillarda hammomlar qurilishi olib borildi lekin biz aytishimiz kerakki aynan shu davrda chekka chekka tumanlarda aynan hammomlarga bo'lgan ehtiyoj baland edi misol tariqasida aytishimiz kerak mana shu davrda qashqadaryo viloyatida ikki yuz yetmish to'rtta xo'jalikda hammom mavjud bo'lmagan bu ham o'sha biz aytishimiz lozim aholini hammomlar xizmatiga bo'lgan ehtiyojini talabi yuqori bo'lgan talabi yuqori ko'zga tashlanadi endi mana shu yerda bitta narsani aytib o'tish kerak demak mana yuqorida biz aytib o'tganimizdek hammomlar o'zi qadimdan For... boshlab bu qadimgi rim qadimgi gretsiya keyinchalik sharq mamlakatlarida judayam demak hammomlar faoliyatidan keng foydalanilgan va buni sababi ham ma'lum chunki demak inson salomatligi uchun demak shu sanitariya jihatidan hammomlar faoliyati juda yam insonlar hayotida muhim o'rin tutgan shuning uchun ham sharqda hammomlarga qurilishiga shu arxitekturasiga alohida e'tibor berilgan hozirgi paytgacha masalan biz mana turk hammomlarini misol keltirishimiz mumkin bundan tashqari bizning o'zimizda ham mana yuqorida aytganimizdek judayam hammomlar qurilishiga alohida e'tibor berilgan biz buni buxoro demak samarqand misolida toshkent misolida aytib o'tishimiz mumkin endi shu narsani ta'kidlashimiz kerak mana shu bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yildan keyin demak bunyodbek aytganidek hammomlar yigirma uchta shaharlarda hammomlar bo'lgan bo'lsa bundan tashqari qishloqlarda ham yigirma sakkizta hammomlar mavjud bo'lgan demak buni aytishimiz kerak mana shu o'rta asrlarda qurilgan ba'zi hammomlar hattoki o'ttizinchi yillarda qurilganiga yuz yil bo'lgan hammomlardan ham foydalanish davom etgan bu nimani bildiradi demak bizning ota bobolarimiz hammomlar qurganda judayam uni katta bir qunt bilan e'tibor bilan mana shu arxitekturasini texnologik jihatdan texnik jihatdan hisobga olib qurganligini e'tirof etib o'tishimiz kerak va mana shu o'ttizinchi yillarda hattoki elliginchi yillarga kelib ham mana shu o'lkamizni uh, shaharlarida qishloqlarida qurilgan hammomlarning uh, qariyb yarmini mahalliy tipdagi hammomlar tashkil qilgan ya'ni hammomlar yevropacha tipda bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yildan keyin qurila uh, boshlagan bo'lsa mahalliy tipdagi hammomlar qurishi ham davom ettirilgan endi demak bu uh, mahalliy tipdagi hammomlarda uh, suvlar ochiq uh, demak uh, doshqozonlarda qaynatilganligini va bu doshqozonlarni hunarmandlar tayyorlab berganligini uh, hammomlar uchun aytib o'tishimiz kerak bundan tashqari mana shu uh, bug'larni demak mana shu hammomlarga xonalariga yetkazib berishda ham shu ochiq devorlar uh, bir orqali va uh, polni demak de mana shu tagidan uh, yetkazib berish uh, demak texnologiyasi ishlatilgan lekin 1930 yillarda ham masalan toshkentdagi hammomlar mana soni to'g'risida gapirib o'tildi mana shu hammomlardan atigi ikkitasi elektr energiyasi bilan ta'minlangan edi ko'ryapsizmi Hammomlar soni ko'paydi nisbatan lekin eng bir hammomlardan mana shu ekologiyaga zarar yetkazadigan tomoni bu oqava suvlarni chiqib ketishi ularni ya'ni to'g'ri demak kanalizatsiya orqali chiqib ketishi yo'lga qo'yish masalasi juda murakkab kechgan va o'ttizinchi yillarda toshkent shahridagi bittagina hammom tashqi kanalizatsiyaga ega bo'lgan qolganlarida esa mana shu uh, ariqlarga ayniqsa chovli degan katta bir ariq bo'lgan mana shu chovli arig'iga oqizib yuborilgan bu esa tabiiy ravishda inson salomatligiga tabiatga mana shu ekologiyaga juda katta zarar yetkazganligini e'tirof etib ketishimiz kerak endi bu yillar o'tgan sayin tabiiy ravishda mana shu oltmishinchi yillarga kelib hammomlarda kanalizatsiyani yo'lga qo'yish masalalarini ham hal qilishga e'tibor berila boshladi lekin bunyodbek aytganlaridek masalan ıı, biz hammomlar bilan ta'minlanishda işte, shahar va qishloq o'rtasidagi mutanosiblik masalasiga e'tibor beradigan bo'lsak qishloq joylarida tuman markazlarida tashkil etilgan hammomlardangina foydalangan holatlar juda ko'p kuzatilgan va masalan qashqadaryo viloyatida yetmishinchi yillarda ham hammom bilan aholining ta'minlanganligi o'n <un> to'qqiz foizni jizzax sirdaryo masalan viloyatlarida e esa o'n e sakkiz e -sa, e -sa, foizni tashkil qilganligini ko'rishimiz mumkin ya'ni bu e bir tomonlama biz aytib o'tishimiz kerak hammomlar soni oshdiyu lekin baribir aholi ehtiyojini qondirmadi to'la qondirmadi e shu, shu sababli masalan o'ttizinchi qirqinchi yillarda hatto elliginchi yillarda ham toshkent hammomlariga borgan aholi ayniqsa qish kun kunlarida uch soatdan to'qqiz soatgacha navbat kutib turishga majbur bo'lgan holatlarini mana shu tarixiy manbalarda biz o'qishimiz mumkin demak mana shu yillarda ya'ni bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yildan to'qson birinchi yilgacha bo'lgan davrda ham xuddi mana shu holatni uh, ko'rishimiz mumkin bir tomonlama rivojlanyapti son oshyapti lekin sifatga keladigan bo'lsak sifat darajasi orqada qolyapti va son jihatidan ham biz aytib o'tishimiz mumkin barcha maishiy xizmat ko'rsatish turlari bo'yicha ittifoq miqyosida oladigan bo'lsak o'zbekiston eng oxirgi o'rinlardan birida turgan o'n uchinchi o'n to'rtinchi o'rinlarda turgan demak o'lkamiz aholisi masalan biz endi tarixdan bilamiz masalan shu iqtisodiy hayotimizda o'zbekiston paxta yakka hokimligiga moslashtirib mana shu xom ashyo yetkazib berish ber, a, a, man, a, a, den, bir hududiga aylantirilganligi sababli yam deb o'ylayman omillaridan biri sifatida hmm. orqada qolanq albatta ijtimoiy sohada aholiga mana shu shu jumladan xizmat ko'rsatish sohasida so ham afsuski mana shu ittifoqdosh uh, respublikalar o'rtasida eng oxirgi o'rinlardan birida turgan bu to'qson birinchi yilgacha davom etgan bu holat maishiy xizmat turlarini tarixiga yana bir nazar tashlasak sartaroshlik xizmat ko'rsatish turi ham bir keng aholi orasida yoyilgan to'g'rimi lekin yigirmanchi asrga kelib bu yo'nalishda ham bir katta bir tub burilishlar bo'lgan keling shu yo'nalish haqida ham to'xtalaylik sartaroshlik yo'nalishi bo'yicha qayd etadigan bo'lsak dastlabki hunarmandchilik kooperatsiyasi bu yo'nalishlarni umuman maishiy xizmat tizimini shakllanishida bu tashkilot muhim ahamiyat kasb etadi va bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yilda ellikta o'sha sartaroshni birlashtirgan o'sha dastlabki o'sha artellardan biri tashkil etiladi aynan artellarga endi sartaroshlar birlashtiriladi va ko'rishimiz mumkinki bularni endi xususiy tarzda faoliyat ko'rsatgan sartaroshni albatta unga o'sha o'zini <usunna>, o'sha ashyolar bilan ta'minotda ehtiyot qism bilan ta'minotda uzilishlar kuzatiladi va o'z o'rnida bularda o'sha rejalar qo'yiladi va rejalarni bajarish uchun ehtiyot qismlar kerak edi va ehtiyot qismlarda uzilishlar bo'ldi bu holatlar biz bir -19, -19, ming to'qqiz yuz elliginchi bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yillarda faoliyat ko'rsatgan sartaruslik xizmatida ham kuzatishimiz mumkin ya'ni faoliyat uchun nomutanosib binolarda joylashtirilganligi va ular uchun o'sha kerakli ehtiyot qismlarini o'z vaqtida ta'minlamaganligi va bu masalalar ham o'sha davrda maishiy xizmat ko'rsatish tizimi bo'yicha faoliyat ko'rsatayotgan boshqarmalarnig yig'ilishida bir necha bor bu masalaga alohida to'xtalib o'tilgan bu borada albatta arxiv hujjatlarida toshkent shahri jizzax viloyati jizzax viloyati samarqand qashqadaryo viloyati arxivlarida bunga oha ma'lumotlarda qayd etib o'tilgan sartaroshlar nafaqatgina maishiy xizmat ko'rsatishgan balkim ba'zi jarrohlik amaliyotlarini ham demak ular amalga oshirishgan masalan olaylik hozirgi paytda stomatologlar tish olish bilan shug'ullansa u paytda sartaroshlar demak mana shu tish sug'urish amaliyotini bu kichik bir jarrohlik amaliyoti hisoblanadi amalga oshirishgan bundan tashqari sartaroshlar ba'zi bir sartaroshlar ustalik bilan o'sha paytda keng tarqalgan kasalliklardan biri rishta kasalligi bo'lgan rishtani demak tanadan sug'urib olishda ba'zi sartaroshlar juda mohirlik bilan uddalaganligini ta'kidlab o'tishimiz kerak demak ular o'z kasbining ustasi bo'l bo'lgan deyishimiz mumkin tabiiy ravishda sartaroshlarni ko'pchiligi bozorlarda masalan biz hozirgi paytda ham o'sha vizual manbalarda ya'ni rasmlarda ko'rishimiz mumkin ochiq holatda ishlayotganligini ko'rishimiz mumkin bu albatta bir sanitariya normalariga hozirgi nazardan qaraganimizda umuman to'g'ri kelmaydi bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yildan keyin esa mana shu ularning artellarga birlashtirib keyinchalik demak mana shu binolar bilan ta'minlanishi ularni demak maxsus kiyimlar kiyishi va sanitariya qoidalariga amal qilish masalalariga e'tibor berila boshlaganligini ham e'tirof etib ketishimiz kerak va xalqimiz bu davrda ham juda ham ko'p demak mana shu sartaroshlar <laughs> faoliyatidan foydalanishgan <laughs> va asosan bu mana shu davlat muassasalari ya'ni maishiy xizmat ko'rsatish korxonalari qoshida faoliyat yuritishgan suhbatimizdan ma'lum bo'lyaptiki maishiy xizmat ko'rsatish turlari rivojlangan sari muassasalarga sekin sekin aylanib borgan to'g'rimi mana shu muassasalarda kadrlar masalasi qanday hal etilgan kadrlar masalasiga demak alohida e'tibor berilgan boya aytganimizdek birinchi o'rinda bizda an'ana bo'lib kelgan ustoz shogirdchilik demak an'analari ming mana shu paytda juda ko'p an'analarga taqiqlanishiga qaramasdan ustoz shogirdchilik an'analari baribir ham davom etdi bundan tashqari o'sha paytda tashkil etilgan hunar texnika bilim yurtlarida turli mutaxassislar tayyorlana boshladi va demak farg'onada maishiy xizmat texnikumi tashkil etildi va bu texnikumda kadrlar tayyorlana boshladi qayd etishimiz lozim bir <míner> ming to'qqiz yuz yigirma beshinchi yil maishiy xizmat ko'rsatish bo'yicha hunarmandchilik kooperatsiyasi o'z faoliyatini boshladi va mana shu jarayonda yo'lga qo'yishda birinchi o'rinda kadrlar masalasi muhim o'rin tutar edi va shu jarayonda fabrika zavod o'quvchilik maktablaridan foydalanishadi va shu bilan birgalikda artellarda ustoz shogirdlik an'analari bo'yicha kadrlarni tayyorlashga yo'l e'tibor qaratildi bir ming to'qqiz yuz qirqinchi yillardan boshlab kasb hunar maktablari bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yillardan boshlab biz ko'rishimiz mumkin kasb hunar maktabi bilan birgalikda endi farg'onada maishiy xizmat ko'rsatish texnikumi tashkil etildi besh yuz o'rinli edi va bu qisqa davrni ichida unga o'sha bir yarim ming nafar talabalarni o'qishga qabul qilinganligi tikuvchilik sartaroshlik kiyimlarni kimyoviy tozalash elektr uskunalarini ta'mirlash kabi qator yo'nalishlar bo'yicha bu bular tayyorlana boshlandi lekin mana shu davrda aynan e, oliy ma'lumotli ya'ni o'sha aynan maishiy xizmat ko'rsatish sohasi bo'yicha kadrlarni tayyorlaydigan oliy ta'lim muassasasi mavjud emas edi va bu ham albatta shu davrda maishiy xizmat ko'rsatish bo'yicha vazirlikni qator o'sha e, yig'ilish matlarida aks etadi aynan oliy ta'lim oliy ma'lumotga ega bo'lgan mutaxassisni tayyorlashga bo'lgan ehtiyojda o'sha qator masalalarda o'sha muammolar ko'zga tashlanadi mana shunday o'sha oliy ta'lim muassasasi mavjud bo'lmaganligida mana yuqorida qisman bo'lsa ham aytib o'tdik mana o'zbekiston maishiy xizmat ko'rsatish bo'yicha boshqa respublikalarga qaraganda bir orqada bo'lganligi orqada qolganligi haqida bunga sabab birgina mana paxtani keltirib o'tdingiz yana qaysi sabablar bir ta'sir ko'rsatgan maishiy xizmat ko'rsatishni rivojlanishida bilasizmi bu yerda biz aytishimiz kerakki aynan hududiy e, kengashlarda viloyatlarni o'sha rahbarlari ishtirok etgan kengashlarda ko'rishimiz mumkin tahlillar shuni ko'rsatadiki aynan maishiy xizmat ko'rsatish tizimiga oid qator muammolar e, birinchi masala emas ikkinchi masala emas to'rtinchi beshinchi keyingi masalalar sifatida ko'rib chiqilgan va jarayon bo'yicha aynan o'sha dabdabozlik fikrlar muammolarni qayd etishyapti lekin muammolarni bartaraf etish masalasini aynan o'sha maishiy xizmat ko'rsatish kombinatlari yoki o'sha boshqarmalar rahbarlariga o'zlariga qayta yuklab qo'yilgan ya'ni mavjud muammolarni bartaraf etish bo'yicha aniq chora tadbirlar o'z vaqtida amalga oshirilmagan va aynan bu masala esa o'sha hududiy kengashlarda keyingi keyingi oxirgi o'rinlarda bu masalaga yuzaki to'xtalib o'tilganlini ko'rishimiz mumkin vaholanki eng katta daromad keltiradigan yo'nalish ham bu maishiy xizmat ko'rsatish turlari bo'lgan to'g'rimi o'sha paytda ham endi o'sha paytda masalan oladigan bo'lsak boltiq bo'yi respublikalari yoki bo'lmasam rossiya federatsiyasining markaziy shaharlari albatta ularga juda katta mablag' ajratilgan bu sohani rivojlantirishga o'zbekistonda esa mana shu mablag' ajratish bu sohaga ancha kam mablag' ajratilganligi sababli demak moliyaviy mablag' yetishmasligi tufayli ham bu soha ancha orqada qolgan masalan mana binolar yetishmasligi deyarli to'qson birinchi yilgacha barcha xizmat sohalarida ko'rishimiz mumkin yoki bo'lmasam eski texnologiyalar asbob uskunalar ularning juda ko'p holda ishlamay turganligi ham mana shu sohaga juda kam e'tibor berilganligini ko'rsatadi demak hukumat tomonidan juda kam e'tibor berilgan shuning uchun ham asosiy sabablari mana shu bo'lsa kerak chunki olaylik toshkent shahrida masalan mana shu kimyoviy tozalash punktlariga 60-70 yillarda aholi soniga nisbatan aytadigan bo'lsak 155 ta punkt norma bo'yicha kerak bo'lgan lekin toshkent shahrida poytaxt bo'lishiga qaramasdan 56 tagina bunday punkt mavjud bo'lgan Uh, shuning uchun ham uchdan biri ham albatta aholidan juda ko'p shikoyatlar tushgan masalan shu kimyoviy tozalash uh, uchun korxonasiga berilgan buyumlari bir oy mobaynida buyurtmalar bajarilgan yoki bo'lmasam ularning chala mana shu uh, bir uh, kimyoviy hali tozalash uh, vositalari yetishmaganligi tufayli demak chala tozalanganligi to'g'risidagi shikoyatlarni ham o'qishimiz mumkinda demak bu sohadagi mana shu mavjud muammolar uh, davom etgan son ko'paygan yuqorida aytganimizdek o'zgarishlar ma'lum ma'noda tabiiy o'zgarishlar bo'lgan lekin mana shu sifat jihatidagi juda katta kamchiliklarni ko'rishimiz mumkin biz bu orada yana bir ma'lumotni qayd etishimiz kerakki aynan sohada kadrlarni tayyorlash bo'yicha kasb hunar maktabi texnikumlar to'g'risida fikr yuritdik lekin aynan o'sha sohada faoliyat ko'rsatgan kadrlar uchun xodimlar uchun ular uchun yetarli sharoitlar mavjud emasligi ular faoliyat uchun kerakli ehtiyoj qismlarni o'z vaqtida ta'minlanmaganligi sharoit o'sha noqulay binolarda faoliyat ko'rsatganligi bularda yuqori darajada kadrlar qo'nimsizligida ko'zga tashlanadi bunga misol qiladigan bo'lsak 1936 yil hunarmandchilik kooperatsiyasi tizimida qariyb yigirma sakkiz ming nafar xodim ishlagan bo'lsa uni o'sha bir yillik tahlilni o'tkazganimizda qariyb o'n sakkiz ming nafari ishdan bo'shagan bu yerda ko'rishingiz mumkin kadrlar quvsizligi qanchalik yuqori bo'lganligini va bir ming to'qqiz yuz oltmishyett oltmish oltinchi yilga nazar tashlaydigan bo'lsak angren hududida bir yuzi oltmish to'qqiz nafar xodim ishga qabul qilinyapti bir yuz o'n yetti nafari ishdan bo'shayapti yoki bo'lmala shu davrda surxondaryo viloyatini o'rganganimizda shu ma'lumotlar ko'zga tashlanadi ikki yuz oltmish to'qqiz nafar xodim ishga qabul qilinyapti va ikki yuz o'n sakkiz nafar xodim ishdan bo'shayapti va bularni tahlili o'zlari ham o'sha davrda o'tkazishganda aksariyati bular aynan yetarli darajada e'tibor bo'lmaganligi sihatgohlarga jo'natilishi uy joy bilan ta'minoti oylik maoshni kamligi ish uchun xonalar nomutanosib bo'lganligi kerakli ehtiyot qismlar o'z vaqtida ta'minlanmagani mana shu masalalarda aynan bular bu sohada o'sha o'zini o'sha kelajagini ko'ra olmasdan qisqa davrda ishdan bo'shaganligini ko'rishimiz mumkin o'tmishda bir ming to'qqiz yuz o'n yetti bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yillarda ko'rdikki maishiy xizmat tizimini shakllanganligi alohida 'sha vazirlik bo'lganligi joylarda maishiy xizmat ko'rsatish kombinatlari uylari tashkil etildi aytishimiz lozimki aholini maishiy xizmat ko'rsatishga bo'lgan ehtiyojini qondirishda bir muncha o'sha ishlar amalga oshirildi qisman bo'lsa ham amalga oshirildi xulosaga keladigan bo'lsak bu holat bo'yicha ta'kidlashimiz kerak haqiqatdan ham bu yillarda maishiy xizmat sohasi Uh, da uh, bir uh, ziddiyatli o'zgarishlar ro'y berdi bir tomonlama haqiqatdan uh, bir yangi sohalar uh, maishiy xizmat turlari kirib keldi bu sohalar rivojlantirildi imkon qadar ya'ni son jihatdan miqdoriy jihatdan bo'lsa ham lekin mana shu sifatiy jihatdan juda kamcha katta kamchiliklar borligini e'tirof etib ketishimiz kerak endi bu umuman Iı, bu o'sha davrdagi sovet hokimiyatining texnika texnologiya jihatidan boshqa yevropa amerika qo'shma shtatlari kabi rivojlangan mamlakatlardan bu soha bo'yicha ancha orqada ekanligini ko'rsatadi va bu holat o'zbekistonda yanada ham yaqqol ko'rindi chunki yuqorida aytib o'tganimizdek o'zbekistonga shu qoldiq tamoyili asosida e'tibor berilib unga asosiy xom ashyo bazasi hududi sifatida e'tibor berilganligi uchun <muchos> ham demak o'zbekistonda yanada yaqqol bu holat ko'rinib shuning uchun ham to oxirgi yillargacha o'zbekiston bu sohada o'n uchinchi <muchos> o'n to'rtinchi <muchos> o'rinlarda turganligini e'tirof etishimiz kerak bugungi kungacha <muchos> mana shu maishiy xizmat turlarini o'sha o'n yettinchi o'ttizinchi yillarda rivojlanib rivojlanib bugungi kunda yo'qolgan bir maishiy xizmat turlari ham mavjudmi shularni bir eslab o'taylik qaysi xizmat turlari yo'qolib ketdi sohalarga e'tibor beradigan bo'lsak turli davrlarda transformatsiyalar o'zgarishlar yuz beradi masalan biz kasblarda ham ko'rishimiz mumkin masalan olaylik o'n to'qqizinchi asrni oxirida Uh, umuman bu maishiy xizmat emas xizmat ko'rsatishda işte, meshkobchilar suv tashishgan uh, olaylika yigirmanchi asrni boshlarida ham bu ichimlik suvini endi hozirgi kunda biz ko'rishimiz mumkin bu uh, masalan turli kompaniyalar uh, masalan uh, uylarga uh, suv buyurtma berishimiz mumkin ichimlik dani zamonaviy ko'rinishini ko'rishimiz mumkin albatta albatta zamonaviy ko'rinishi va takomillashgan tabiiy ravishda işte, takomillashgan hozirgi zamonga mos bir ko'rinishda ko'rishimiz mumkin bu holatnida masalan mana fotostudiyalarda biz hozirgi sovet davrida tushirilgan rasmlarga juda ko'p rasmlarga e'tibor bersak bir xil rasmlarni ko'rishimiz mumkin ya'ni studiyalarning uh, bezaklari yoki bo'lmasam hattoki rasmga tushish rakurslarida ham deyarli bir xillikni kuzatishimiz mumkin bilasizmi endi hozirgi paytda juda ham rang baranglik birinchidan juda yam mashhur mur bo'lib ketgan fotograflar bor bugungi kunda jahon miqyosida ham o'zbekistonda ham juda ko'p katta katta studiyalar masalan hattoki to'ylarga alohida xizmat ko'rsatadigan foto video masalan studiyalarni ko'rishimiz mumkinda ko'ryapsizmi ya'ni zamonda texnika texnologiyalar rivojlanishi bilan birga demak bu soha ham rivojlanib boradi tabiiy ravishda işte. Ta va ba'zi mana ko'rdik transformatsiya o'zgarish jarayonini ba'zi hattoki yo'qolgan sohalar demak hozirgi kunda uh, ular tiklandi mana shu misol sifatida aytdika biz yana bundan tashqari mana bunyodbek yuqorida aytdi xayrli xizmat turi uh, to'g'risida mana shu xizmatda uy joylarni tozalash xizmati yoki bo'lmasam dafn marosimi bu holatda ham hozirgi biz kunimizda ko'rishimiz mumkin A bu xizmatlar ancha keng tarqalmoqda va bunda ham mana shu xususiy tadbirkorlarimiz o'zlarining bir kichik korxonalarini tashkil etishganki va aholiga buni ayniqsa shaharlar shaharlar aholisiga o'z xizmatlarini taklif qilmoqda kir yuvish punktlar kir yuvish punktlari haqiqatdan o'sha davrda Uh, mahalliy aholimiz tomonidan umuman hattoki o'sha uh, uh, rusiyzabon aholi tomonida ham keng foydalanmadi oxirigachada ko'ryapsizmi uh, demak hozirgi uh, kunda esa har bir xonadonda deyarli kir yuvish mashinalari mavjud va bunga ehtiyoj ham yo'q deb o'ylayman shuning uchun ham ko'proq mana shu bog'chalar va demak shifoxonalar va boshqa mehmonxonalar murojaat qiladi bu asosan bu korxonalarga ya'ni shu kir yuvish katta katta demak korxonalariga shuning uchun ham men o'ylayman davr o'zgarishi bilan tabiiy ravishda bu sohalarda o'zgarish ro'y beradi lekin hozirgi kunda o'zbekistonda uh, aholining bandligini ta'minlashda shu xizmat uh, ko'rsatish sohasi alohida o'rin tutadi bundan tashqari aholining hayotini yaxshilashda ham alohida o'rin tutadi ya'ni ko'ryapsizmi serqirra bu soha va bir biri -bir bilan bog'liq soha hisoblanadi ayniqsa xususiy tadbirkorlikning bu sohaga o'rni alohida juda yam muhim o'rin tutadi biz yuqorida mana boshqa davlatlar misolida aytib o'tdik qanchalik bandlik masalasida va daromad keltirish masalasida ham qanchalik alohida o'rin tutish hammomlar faoliyati bo'yicha mana bir qator o'sha muam muammolar bo'lgan to'g'risida fikr yuritdik lekin biz ko'rishimiz mumkin bugungi kunda aynan hammomlarni osha aholini har bir sha xonadonda mavjudligi kir yuvish xizmatini endi murojaat etish masalasida ham aynan har uh, shu, uh, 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 bir o'sha ko'rshimiz qator xonadonlarida uh, aynan kir yuvish bo'yicha o'sha uskunalarni mavjudligi va bu turlarga bu yo'nalishlarga aholini nisbatan kam murojaat etishini ko'rishimiz mumkin va shu bilan birgalikda umumiy ovqatlanish tizimida o'sha maskanlar mavjud edi va bugungi kunda bularda biz k qator o'sha oilalarni keng o'sha marosimlari o'tkazilmoqda bularda ham aynan yo'nalishida bir qator o'sha o'zgarishlar nisbatan ro'y er berganligini ko'rishimiz mumkin albatta aytishimiz lozimki xizmat ko'rsatish sohasi iqtisodiyotda muhim ahamiyat kasb etadi va bugungi kunda bizning o'sha davlatimizda bu sohaga da, qaratildi va bu yo'nalishni yangidan yangi o'sha xizmat ko'rsatish yangi yo'nalishlari rivojlanmoqda vujudga kelmoqda bu sohani rivojlanishida aholini ehtiyoji asosiy e'tibor qaratilmoqda haqiqatdan ham aholini kundalik hayotida maishiy xizmat ko'rsatish xizmatlari nihoyatda muhim nafaqat bugun son jihatidan balki sifat jihatidan ham juda judayam yaxshi natijalarga erishyapmiz şey nafaqat talabgor ya'ni insoniyat talab etyapti bu sifatni balki jamiyat ham talab etyapti va buning uchun barcha shart sharoitlar yaratib berilgan yani davlatimiz tomonidan o'ylaymanki bu sharoitlar faqat va faqat sohani rivojlanishida bir katta xizmat qiladi to'g'rimi sizlarga dasturimizda ishtirok etganingiz bergan ma'lumotlaringiz uchun minnatdorlik bildiramiz o'ylaymizki keyingi dasturlarda yana sizlar bilan da, hali yani boshqa da, boshqa mavzularda uchrashamiz qadrli muxlislar bu mavzu ko'rsatuvi edi keyingi dasturlarda yana diydorlashguncha sog' va omon bo'ling